Salom do'stlar, sizlar bilan men Bekzod. Bugun biz sizlar bilan birgalikda Free Fire'da qanday qilib headshot sirlarini o'rgataman. Kanalimga obuna bo'ling. O'sha Bekzod Free Fire kanaliga obuna bo'ling va men hozir sizlarga ko'rsataman qanday headshot qilishni. Xullas, birinchi shunga kirib olamiz. Sizlarga hozir ko'rsatib beraman qanday o'ynashni. Mana shu trenirovka xonasiga kirishinglar kerak bo'ladi, training xonasi. Sizlarga shu kerak bo'ladi. Headshot sirlari shu mashinaga o'rgataman sizlarga hozir. Men faqat Deagle olaman. Men Deagle headshot yash ko'raman. Nastroykani avvaliga sizlar o'zingizlarga to'g'rilab, mana shunday moslab olishinglar kerak bo'ladi. Shunday qilish juda ham shunday qilish shart emas. Shunchaki o'zingizlarga shuni moslasanglar bo'ldi. To'g'ri bir xil bo'lish shart emas. Do'stlar, o'zingizlarga moslab olinglar bo'ldi. Shunda sizlar yutasizlar. Mana qaranglar. Headshot. Buning uchun sizlar ko'p o'ynashinglar kerak bo'ladi va ko'proq birdan bunday qilmanglar do'stlar. Tepaga qilmanglar. Avval bu yoqqa qiyalatasiz, keyin tepaga ko'tarsanglar headshot tushadi. Mana. Tushmay qoldi. Ana tushdi. Shunaqa o'ynashinglar kerak bo'ladi. Xohlasanglar hozir bitta o'ynab beraman. Qanday o'ynashimni ko'rasizlar. Mana ketdik. Shu ahvolda ketaveramiz. Let's go. Sal qiyinroq bo'larkan, qotyapti-da, rekord qilayotganlar. Sizlar agar nastroykani sizlarga ko'rsatib beraman, sizlar xuddi shunday qilib olsanglar ham yutasizlar. Birinchi nastroyka bu yoqqa kirib olamiz avvaliga. Controls. Hamma buni ko'pchilik bunday qilganda, sizlar otayotganlarda ular o'zi poylab beradi, lekin headshot tushmaydi, uncha ko'p headshot tushmaydi. Tushish uchun shunchaki bular nastroykani bunaqa qilib qo'yasiz. Agar buni bosiz, umuman qiyin, o'zingizlar poylashingiz kerak bo'ladi. Tegmaydi. Ko'ringlarmi do'stlar? Tegmaydi. Bo'lmaydi bu. Full kontrolni bosmanglarda, undan ko'ra mana unga qo'yib olinglar. Hamma o'zi kirganda shunday qiladi. Keyin sizlar mana uni qo'yib chiqinglar. Bu avtogun, avtomatik almashtirgich. Bu devor qo'yadi o'zi. Devor qo'yishlar ham bor. Bo'ldi, avtomatik devor ham qo'yib beradi. Sizlar aytganda shunchaki shu headshot qilmoqchi bo'lsanglar, birinchi xatolik bu headshot qilmaslikka harakat qilish va headshot qilmaslik, o'ziga ishonmaslik. Shuning uchun sizlar mana shu trenirovka xonaga kirasizlar-da, shunday headshot qilishni mashq qilinglar. Ko'proq Deagle o'xshaydi do'stlar. Sizlarga tavsiya qiladigan kuchim mana u. Mana shu kuchdan foydalanib qolinglar. Bu ham yaxshi. Bu cheat bo'ladi. Ko'pchilikda bu o'xshamasligi mumkin. Buni shunchaki bunday qilsanglar o'xshaydi. Sizlarga yana bittasi, mana ularni to'g'rilab olinglar. Bu qarashda, masalan, 0 qilsanglar, zo'ra qarasizlar. 2 marta yo 3 marta ekranni burishinglar qaraydi. Undan ko'ra sizlar buni o'rtaroq qilsanglar, 100 ga 200 qilaman, bunday aylanganida tezroq aylanadi. Keyingisi esa mana bu Red Road deb yozilgan hammada. Bunda yengillik. 0 qilsanglar, avtomat otganda sal og'ir bo'ladi. Headshot tushmaydi. Avtomat otadigan mana shu o'q, mana o'q bosadigan o'q ko'rasizlarmi? Bosyapman. O'sha o'qqa kerak u. O'qni yengillashtiradi. Bularni ham yoqib qo'yishni unutmanglar. Bu ham kerak mana. Headshot qilib beraman hozir. Sal tushmay qoldi. Mana. Headshot. Xohlasanglar sizlar ham o'ynanglar.
Obunachi, like va obuna bo'linglar. Hozir sizlarga o'ynab beraman. Qani kim yutar ekan? Let's go. Narsalarni olaydi. Bularni olmayman, faqat shu Deagle'da o'ynab beraman. Men ba'zi o'lib turaman. Buni nima qilaman men? Deagle'da o'ynayman. Olamiz. Let's go do'stlar. Headshotga olg'a. 14 ta ekan. Ulgurmay qoldim do'stlar. Headshot. Ulgurmay qoldim do'stlar, lekin bitta kill ketdi headshot bo'yicha. Sal qiyinroq ekan. Yana bir harakat qilib ko'ramiz do'stlar. 5 ta o'ldirib beradi. Faqat headshot bilan 5 ta o'ldirishga harakat qilaman. And let's go. Yaqalay. Mana shu. Sal qiyinroq o'ldirish lekin do'stlar. Chunki bular Deagle ishlatishmayapti. Orqadan kelishyapti do'stlar. Harakat qilaman. 5 ta headshot bilan o'ldirsam bo'ldi do'stlar. Let's go. Shuncha kirib o'ynab turinglar do'stlar, headshot qilishga. Meni ham shu ahvol bo'lgan. Meni ko'p headshot bo'lmaydi. Harakat qilsanglar headshot tushadi. Kelinglar do'stlar, bo'lmasam Trnovkaga o'tamiz. Sizlarga tavsiya qiladiganim mana bunda o'ynab ko'ringlar. Bu ham zo'r. Portal qo'shishni o'rganasizlar mana shunday. Devor qo'shishni demoqchi edim. Qani ko'raylik-chi. Shundan ko'proq mashq qilsanglar, yutib chiqasizlar do'stlar. Sizlar buni headshot qilishda ko'proq harakat qilishinglar kerak. Deagle'da men ko'proq o'ynayman, shuning uchun tezroq headshot qilaman. Men agar bundaqa otayotganda headshot tushmasa, bitta aylanib olasizlar, bitta ko'tarasizlar, headshot tushadi. Ba'zida shunaqa. Otayotganda headshot tushmay qoladi. O'sha paytda bunday aylanasizlar deb bet otasizlar, headshot tushib qoladi ba'zi payt.
kimdir omad kelib qolsa ham tushib turadi. Ba'zi sakrab ketsalar ham hech tushadi. Mana qarab turinglar. O'xshamay qoldi. Mana do'stlar qaranglar. Men hozir long volsga kiraman-da, do'stlar. Birga bir o'ynaydigan kiraman-da hozir. Headshot qilaman. Let's go do'stlar. Mana do'stlar kirib oldim. Men tanlashga tushsam bo'ldi. Ha, bo'ldi, men tushganman. Yutsam bo'ldi do'stlar, xudo xohlasa yutaman. Qani do'stlar, let's go. So'kinni olishim mumkin, asam tushib ketsa. Do'stlar, shunaqa qilib o'ynab olasizlar. Headshot qilishga harakat qilinglar ko'proq. Ana undan keyin headshot tushadi shunda do'stlar. Men hayvonchilikni ham chaqirib olsanglar, sizlarga yordam beradi. Aytganimdek. Uni shu yerda kutib olasizlar-da. Sal adashib ketdim do'stlar, qotib qoldi telefon. Yana harakat qilamiz. Uni men tanlarkan do'stlar, qana. Tezroq raundni boshlab yuboramiz. Mana raundni birdan ham boshlatib oldim, mana qanday tanladim. Yaxshi, mayli, headshot qilishga harakat qilaman. Keyingi raund do'stlar. 2-1 do'stlar. Let's go. Yana harakat qilamiz. Uni shunchaki kutib olinglar. Let's go. Keyingi round. Men navbatim. Men digil tanlagan bo'lardim, digil ishlamayapti-da. Unday bo'lsa, mana bunda davom ettiramiz. Headshot bo'lishga harakat qildiraman do'stlar, xavotir olmanglar. Headshot qilmagunimcha qo'ymayman. Xohlasanglar oldingi headshot videolarini ko'rsatib beraman. Beqoni o'zi chiqsa bo'ldi. Yo'qol. Qani? U meni rejalashtiryapti, meni kutyapti menimcha do'stlar. U ketdi-yo. Bilmadim do'stlar, o'zlari shunaqa qildi. Telefonni o'chirib qo'ydim menimcha do'stlar, match point bo'ldi. Telefonni o'chirib qo'ygan. Men Tirnovka xonasidaman. Apa. Keyingi round.
o'zilik headshot qilamadim, mayli. Lekin oldingi headshotlarni xolasizlar ko'rsatib beraman. Boshladik. Mayli, sizlarga qanday ko'rishni ham o'rgatib qo'yaman. Hamda kirasizlar, albomga bosasizlarda, pastdagi mana uni bosasizlar. Onni hamma bunaqa turadi, onni bosasizlar. Bo'ptimi do'stlar? Qani boshqa headshotlarni ham ko'raylikchi. Qani headshotni ko'ramiz. Ha, bu meni headshotim emas, bu ukamning headshoti. Juda zo'r. Ukamning headshoti shu bo'ladi. O'zimning headshotlarim ham bor bu yerda. O'lgan ekanman faqat. Ha, buni ukam o'ynagandi. Bu ham ukamniki do'stlar. Bu ham ukamniki do'stlar. O'zimniki yo'q, mayli do'stlar, shu yergacha ko'rganingiz uchun rahmat. Ayoz chiqib qolsa, sizlarga ham ko'rsataman. Ha, bu boyagisi do'stlar. Do'stlar bo'pti. Ko'rganingiz uchun rahmat. ID'm ko'rinib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Shu yerga ko'rganingiz uchun rahmat. Bugungi video tugadi. Ko'rishguncha xayr. Sog' salomat bo'linglar. Shu holda chiqarib yuboraman videoni. Hech qanaqa anonsiz. Tugadi.